Salam aleykum əzizlər, kanalımızda xoş gördük. Mana bugün bu kekslərini biz smetanadan faydalanıb tayyorlayırıq. Kekslərimiz üçün kerakli masalliqlar hər doimgidek ekranda yazılgan. Mana görüb turibsizlar, oddiy masalliqlardan bu mazali yumşaqqina keksini tayyorlayırıq. Birinchi navbatda tuxum bilan shakarni oppoq holatga kelguncha yaxshilab ko'pirtiramiz. Endi ichiga smetana solinadi. Sariyog' bilan o'simlik yog'ini eritib solamiz va yana bir bor yaxshilab aralashtirib olamiz. Hidi kelib qolmasligi uchun bir choy qoshiq ichimlik sodasini limon sharbatida o'ldirib, mana shu aralashmamiz ichiga solamiz. Unimizni ikki bo'lib solamiz va qumoqlari yo'qolguncha yaxshilab aralashtiramiz. Tabga ko'ra vanilin solib yuborishlaring ham mumkin. Va yana ichiga mayda shokoladlarni ham solishlaring mumkin, albatta tabga ko'ra. Mana keksimizni xamiri tayyor bo'ldi. Endi buni selofan paket ichiga solamiz. Endi qoliplarimiz ichiga bu keksimizning xamirini quyib chiqamiz. Yarimigacha quyiladi. Va 200 daraja issiqlikda 25-30 daqiqa pishiramiz. Mana kekslarimiz pishdi. Endi sovigunga qadar mana shu holatda qoldiramiz. Mana azizlar, o'zlaring ko'rib turibsizlar, bu keksni tayyorlash juda ham oson. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Sizlarga yoqar degan umiddaman. Yoqqan bo'lsa like bosinglar. Keyingi videolarda sizlar bilan yana ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar.